Türkiye'de o'g'irlik juda kuchli. Chiqsa iPhone telefoni bilan kompyuteri ketdi. Yo'qotdingmi? To'laysan. Davay ishla. Mendan pul so'ramaydi hech qachon. O'zim men yalinam. O'g'lim puling bormi deb qo'yaman. Alo. Es bosvordim senga. Bilet olmadingmi? O'zim olaymi yo'q berasam? Voy maladets, maladets. Turk havolarimi? Maladets. Nech pulga aylandi? 350. Voy, ne arzon oldi? Mana 450 ko'rsatdi. Voy maladets. Bagajli mi, bagajsiz mi? Voy maladets. Rahmat o'g'lim. Nechida kelasan o'g'lim? Mashinani o'g'iringlar, olasizlar. Bo'ldi. Tushundim. Yana kechidagi 12 bir qilma o'g'lim. Bugun bir ota o'g'il bir o'tiringlar mazza qilib. Sen sog'inganman. Balkonda kofe ichamiz birga sen bilan. Davay, yaxshi kelyapti. Bitta savol tug'ildi, birodar. Mana o'g'lingiz bilan juda bir yaxshi gaplashar ekansiz. Xuddiki bir o'rtoqdek, bir do'stdek gaplashar ekansiz. Lekin bir narsa bor. Mana ayniqsa bu sizga juda ham yaqin mavzu ekan. Qaysi ma'noda endi baribir boy insonsiz. Va bir gap bor. O'g'il bola to'qchilik, o'g'il bolani to'qchilik buzadi, qiz bolani yo'qchilik deydi. To'g'ri. Bizda endi shunaqa maqol bor. Ota-bobolarimiz qolgan. Xuddi shu ma'noda bolalaringizga qanaqa tarbiya berasiz? Ular pul bilan ko'mib tashlaysizmi yoki bo'lmasa qanaqa? Zo'r savol berdingiz. Mana mana shu Turkiyada yashaydigan o'g'lim hozir institutda o'qiyapti. Hattoki bu sartaroshda yordamchi bo'lib ham ishlab ko'rgan. Marketda kassada sotuvchi bo'lib ham ishlab ko'rgan. Chunki kam pul berardim. Ya'ni zo'rg'a yetadigan pul berardim. Ko'chada o'ynashiga, o'yin kulgulariga pul qoldirmasdim. Lekin keyin o'qishga qolib ketganligi uchun yo'q dedim, men to'liq pul beray, shunda o'qisin o'qishini. Bir oyda qancha pul berasiz o'g'lingizga? $500 pul beraman. Turkiyadagi eng kam pul 13,5 ming lira. Shu 13,5 ming lira pul beraman. Shuni yetkazib o'qishiga to'lab qo'yganman. Uyda ham rasxoti yo'q, yotoqxonaga to'lamaydi. Faqat ovqatlanishi, borib kelishiga ham mashina rasxoti mendan, o'z yonidan pul ishlatmaydi. Ya'ni mashinani rasxoti ham bizda. Faqat yeb ichishi va benzin yeb ichishiga va ko'chada o'z o'rtoqlari bilan o'tib etlarga borishiga deb o'quv qurollari oladi, kitoblar sotib oladi. Shularga bir $500 pul beraman oyiga. Unaqa ko'p pul bermaysiz. Ko'p pul bermayman. Mashina ham ko'rdingiz o'zingiz. O'rilgan turilgan. Oyjon bor ekan mashina nechada. Hamma yo'q pacho. Hamma urib mazza qilib yurgan. Hattoki bilasizmi, o'g'lim yaqinda Turkiyada o'g'irlik juda kuchli. O'g'lim o'rtog'ining uyiga borgan, mashinani qo'ygan, kirib ketgan, chiqsa iPhone telefoni bilan men hadiya qilgan, MacBook institutga kirgani uchun ayolim podarka qilgan edi. Telefon bilan kompyuteri ketdi. Keyin xafa bo'lib, siqilib yurdi. Uydagi eski $100 kompyuterni berdik, qiynalsin deb. Va $200 arzon telefon berdik. Ya'ni o'g'irlatdimi? Jazosini to'lasin. Keyin yozda kelib, yozgi kanikulda mani xizmatimni qildi. Masalan, shu ishlab yurdim, shu ishlarni qildi. Bu yerda kargola jo'natish kerak edi O'zbekistonga mani firmalarimga. Ular jo'natib berdi. Hamma shu ishni qilib bersang dedim, senga iPhone beraman. Hamma ishimni qilib ber, iPhone ber. Yana keyin Yevropaga borganimizda ham hamma muammolarni sal qilasan dedim. Jazo narsani o'g'irlatganing uchun. Bo'ldi, uni qilib berdi, keyin bitta MacBook podarka qildim. Ya'ni birorta bir jazoni o'tiydi, hech qachon kechirib olmaydi. Ya'ni jazo qildimi oilaga? Voy o'g'lim, telefonni yo'qotib qo'ydingmi? Ma, men buni olganda hech qachon aytmayman. Yo'qotdingmi? To'laysan. Davay, ishla. Ishlaysan, to'laysan. Xolisa men qo'limda ishla, ko'proq pul beraman. Yo, bor, bir qo'lda ishla, xor bo'lib, pul topur, xohishing. Ya'ni bunaqa tarafdan juda qattiqman. Keyin o'g'il bolani to'qchilik bizdan. Nega pul ko'paygandan keyin nima qiladi u? Levi pravich qizlarga masalan yuradi, yomon yo'lga, diskotekaga boradi, chakadi. Narkotik chakishi mumkin, aro ichadi, yomon yo'lga kirib ketadi. Jamiyatga foyda emas, zarar keltiradi. Shu iloj, mana to'rtta o'g'lim bor. Ayniqsa ko'zingizdan yiroq bo'lsa, shunaqa. Bemalolda. O'sha ma'noda ham so'radim. Hamma narsa bemalol. Shuning uchun bular institutga kirgunicha biz boyga uyda turganmiz. U uyda, uy tepada qo'shnimiz, uy egasi juda yaxshi odam edi. Mani o'g'limni sevardi. Ayoli ham polni uyiga olib kirib ketishardi. Biz ham uyda o'tir. Kichkina endi qari odamlar ular, yoshi qari, chol kampir. O'g'li ketib qolgan, qizi uzatilib ketgan. Yolg'iz edi-da, chaqirib olishardi, pirog pishirardi, chaqirardi. Ko'chada xarlomang, taruzovga birga yeymiz, uni qildib, butun o'g'lim bilan birga vaqt o'tkazishardi. Lekin xudoga shukr, ko'sti emas, mana shu ikkinchi o'g'lim xuddi o'zimga o'xshaydi. Mana Turkiyada uyi, nalogalarini to'laydi, mashinalarini qaratadi,
kargoga bizga nima kerak bo'lgan, restoranga masalan nimadir ichishga kerak bo'lib qoladi. Nima kerak bo'lsa ham o'zi jo'natadi. Hammasini o'zi hal qiladi. Shu jihati juda zo'r. Shuning uchun bu o'g'limni mana ancha yetishgan, pul mendan pul so'ramaydi hech qachon. O'zim men yalinaman, o'g'lim puling bormi deb qo'yaman. Uyda pul qolmay, nol bo'lib qolsa ham o'rtoqlardan qarz olib turib, yopib to'lab qo'yadi-da, men so'rasamgina ada pul qolmadi deydi. Azgina jo'natib qo'yasizmi deb qo'yadi. Bu tarbiya zo'r bo'lgan. Shunaqa. I boyiga pulni 6 oylik pul beraman. Mana $3000 kartasiga tushiraman 6 oy. Bir tin pul beraman. Shu pul ishlatadi.